Assalomu alaykum barcha YouTube obunachilari. Mana sizlarga navbatdagi уголок larimizni video обзор ini boshladik. Qora panteramizni kattasi 430 ga 230, to'rtta пуфик i, 6 ta bolishi bor. Hop, buni xon taxtasini hali olib kelganimiz yo'q edi. Orqalari ham o'zini materialida, сиденья lari полный памперс пружина, 22 плотность мочалка. Yog'ochga keladigan bo'lsak, 100% сосна yog'ochda bo'lgan. 6 ta bolishi bor. 13 ta 14 ta odam o'tira oladi. Puliga keladigan bo'lsak, 6,5 million so'm, mana shu aytib o'tganimdek, mana shu komplektimiz наличный da bor. Kim telefon qiladigan bo'lsa, murojaat qiladigan bo'lsa, sotaveramiz. Наличный da bor, bunimiz tayyori. Kimga kerak bo'lgan bo'lsa, qora упаковка qilib qo'yganmiz, tayyor. Andijon ichi доставка tekin. Andijon ichi доставка si tekin bo'ladi. Boshqa viloyatlarga bo'ladigan bo'lsa, доставка miz pulli bo'ladi. Xo'p, shu aytib o'tganimdek, pampers пружина, 22 плотность мочалка, ichlari 100% сосна yog'och, orqalari полный o'zini materialda qoplangan. Bolishlarning ichi sintfon, xudo xohlasa, tumbalari mana to'rtta katta-katta tumbasi bor. 430 ga 230, o'ng chapi yo'q, uyingizni to'rala burchagiga aylanib tushaveradi. 3,5 ga 5 xonalarga tushaveradi, xudo xohlasa. Дом larga bo'lsa, boshqaga bo'lsa tushaveradi, bemalol olib kirib joylasa bo'laveradi. Eshiginglar 75 bo'lsa sig'adi, xudo xohlasa. Xo'p, endi bunimiz молочный qilganmiz. Bunga mana qo'l bolishiga bitta e'tibor berib qo'yasizlar. Yangicha kiritdik. Endi agar kimga yoqsa, yoqdi deb qo'yadi, yoqmaganlarga yoqmadi deb kommentariyada yozib qo'yishinglar mumkin. 3 ta пуфик, 330 ga 230, o'ng chap bo'lmaydi, to'rala burchagiga aylanib tushaveradi. Stolimiz размер i eni 84 ga 85 ga, uzuni 175. Каленый akvarium qilib ishlangan. Bu haliginaqa sinmaydigan oynada, xudo xohlasa. Mana aylarga bir e'tibor berib qo'yasizlar mana. Xudo xohlasa, inshaalloh. Bunimiz ham сиденье pampers пружина, ichlari 100% сосна yog'och, terayi yo'q, teray topib olsanglar bekorga beraman shu komplekt. Orqalari o'zini materialda qoplangan. Bunimizni narxiga keladigan bo'lsak, Andijon ichida доставка si bilan birga 5,5 million so'm. Andijon ichida доставка si bilan 5,5 million so'm. Boshqa viloyatlarga bo'ladigan bo'lsa, pullik mash komplekt mana 5,5 million so'mga qilib beramiz. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, murojaat qila olasizlar. Xudo xohlasa, 3 ta пуфик i, 4 ta yostig'i bo'ladi. 3 230 ga 330 размер bo'ladi. Mana shu komplektimiz. Сиденье pampers пружина bu ham behijolat. Moshi material artib tozalab ishlatsanglar bo'laveradi. Qo'l borishiga bir o'zinglar baho berib qo'yasizlar inshaalloh. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, murojaat qilsanglar, chiroyli qilib beramiz inshaalloh. И keyin bu ham наличный da bor, sotiladi. Tayyor. Bir opamiz divan kreslo заказ qilgan, mana divan, ikkita divan заказ qilgan. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bu ham 100% сосна. Bu сиденья larni yaxshi мочалка dan qo'yib berganmiz, u pampers пружина emas. Materiali ham o'zgacha bir boshqacha material bu ham. Бежевый. Xudo xohlasa. Ha, ko'rishinglar mumkin. Bunimiz ikkovsi 5 millionga tayyor bo'ldi. Ikkovsi. Мочалка si qimmatligi uchun 5 millionga qilib berdik. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shunaqa размер dan qilib bera olamiz. Bu divanimiz hozir ichi 160, ichini o'zi 160, ikkita qo'l qo'yadigani bilan 220, 220 joylarni egallaydi. Xo'p, sizlarga bonusim bor deganman. Mana shu bonus kreslo, mana shu trendga chiqqan kreslomiz. 100 dollardan sotganman buni. Mana shuni sizlar uchun ilindim. Telegramda, WhatsAppda nomer qoldiringlar. 3 kun, 4 kun ichida, misol mana bugun seshanbami, juma kuni xudo xohlasa o'ynaymiz. Juma kuni kim g'olib bo'ladigan bo'lsa, shu kresloni egasiga shuni jo'natib beraman. Прямой эфир qilaman. Juma kuni soat xudo xohlasa peshindan keyin O'zbekiston vaqtiga soat bir 3 larda xudo xohlasa прямой эфир qilib o'ynaymiz inshaalloh. Kimga kimda chiqadigan bo'lsa, kimga chiqadigan bo'lsa, xudo xohlasa tekin uyiga to'g'ri olib bortirib jo'natib beraman, xudo xohlasa. Inshaalloh mana shu bir dona kreslomizni mana bitkazdik. Упаковка qilib qo'yganmiz. Asha кожа li emas bu materialimiz, лата моющий material. Mollarimiz gul taxta mana MDFli. Tugmalarini. Gol qilib qo'yganmiz. Uni ножка sini ham tagiga gol qilib qo'ydik mana. Bir kishi o'tirib maza qilib, duo qilib, chiroyli duo qilib bersa bo'ldi. Puli kerak emas, bekorga mana shu kreslo. Faqat Telegramga, WhatsAppga telefon nomeringlarni qoldiringlar, manzilinglarni qoldiringlar, daftar ruchkaga yozib, xudo xohlasa juma kuni o'ynaladi inshaalloh. Наличный da borimiz, mana bitta manonimiz bor и bitta bunimiz bor. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, ismim Nodirbek, murojaat qilsanglar, 6,5 million so'mga Andijon ichida доставка si bilan birga, manonimiz 5,5 millionga доставка si bilan birga, bu каленый aynagi bilan. Manovi ham MDFli xoni bilan. MDFli xoni bilan 275 ga yana 90 MDFli xoni bor, haligini gold ishlangan. Ko'rgansizlar uni. Xudo xohlasa chiroyli qilib qilamiz inshaalloh. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, murojaat qilsanglar, ismim Nodirbek, Telegramim bor, WhatsApp nomerim bor. Mana shu nomerimni qoldiraman hozir. Ana shu nomerlarga murojaat qila olasizlar bemalol, xudo xohlasa. Telefon qilsanglar, заказ larni qabul qilamiz inshaalloh, chiroyli qilib beramiz inshaalloh. Behijolat, garantiyalari bor. Undan ko'ngillar to'q qilinglar. Mana bu MDFli gul taxtalari, мочалка lari, полный tumbalari ham katta-katta, yoniga sursangiz спальный vazifasini bajaradigan katta-katta tumbalar. Kichkina tumba emas bularimiz. Xo'p, mana ko'rishinglar mumkin. Xudo xohlasa chiroyli qilib beramiz inshaalloh. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bitta поддержка qilinglar, xudo xohlasa sizlar bilan doimgidek Nodirbek. Layk bosishni unutmanglar.